11 sınıf tarihiyatı bitirdim. Polşa'daki nüfuzlu üniversitelerden biri, Vistula Üniversitesi talebesi oldum. O zaman çetelge okuşa çıkışı üdüyleriz kandak alaydın? Doğrusu ne etsem, Polşa'ya okuşa topşirekkenimi aitme gelmem. Menge cüzdan kızı boyun saval. Millet üçün ne kılmaz? Nasıl bugün için ne cevap versem, siyaset gelişi gittik ona. Ne ben kanı Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun 31 avgust va Target tadqiqot guruhining navbatdagi sonini boshlaymiz. Va bugungi mehmonimiz Selgili filialimizni bitiruvchisi Asadbek bo'ladilar. Assalomu alaykum Asadbek. Assalom. O'zingiz haqingizda to'liq tanishtirib ma'lumot bersangiz. Men Kamilov Asadbek, Target Selgili filialida 1 yildan beri o'qib kelaman. 11 sinfni Targetda bitirdim. Polshadagi nufuzli universitetlardan biri Vistula universiteti talabasi bo'ldim. Ozi Target tadqiqoti guruhining maqsadi siz bilan hozirgi bo'ladigan suhbatimiz saqlab olinadi va siz bilan masalan Polshaga o'qishga kirdim dedingiz. 1 yil yoki 2 yildan keyin yana xudo xolisa ko'rishib, shu ko'rsatuv olinadi va maqsadlaringiz o'zgardimi? O'zingiz fikrlashda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Shularni bilib olish maqsadida bu ko'rsatuvni suratga olmoqchimiz. Xudo xolisa. Va savollarni boshlasak, birinchi savolim Targetga kelishdan oldingi holatingiz qanday edi? Va buni yana umumiyroq qilib bersam, qaysi maktabda o'qigansiz? Bu yerga kelishimdan oldin Andijon viloyati davlat maktabida o'qiganman 10 yil davomida. Ingliz tili darajam kelishimdan oldin beginner level bo'lganman. Matematikada ham unchalik kuchli tushuncha bo'lmagan. Matematikada. Keyin eshitib qoldim bu maktab to'g'risida. 11 sinfni boshlashimdan bir hafta oldin eshitdim. Qayerdan eshitdingiz Targetni? Dadam chaqirdi, yoniga Facebookda reklama, Bekzod Jalilov bergan reklamani ko'rgan. I shu tadqiqotni o'tgan yilgi sonini menga ko'rsatdi. Shu maktabda o'qiysanmi 11 sinfni? Bu maktab avzal tarafi. Men xohlagan fanni o'qishim mumkin edi. Ingliz tili, matematika. Boshqa fanlar bilan bola chalg'imasdi. Shuning uchun rozi bo'lganman, lekin ishonmaganman kelishimga, chunki maktab boshlanishiga bir hafta qolgan. Keyin 2 kundan keyin dadam aytganki, narsalaring tayyorla ketyapsan, gaplashdim hamma yo'ni. Xo'p, bo'ladi deganman, narsalarimni tayyorlab beriga kelganman, shundan keyin o'qishim boshlanib ketgan. Keyin ingliz tili o'qituvchim Toshpolat aka bo'lgan. Beginner leveldan ancha ko'targan bizni. 11 sinfda to'g'risini aytsam, ingliz tilida bunaqa tez natija ko'rsatish qiyin 1 yil davomida. Lekin qo'ldan kelgancha harakat qilgan Toshpolat akamiz. Demak, maktabingizni almashtirish fikri, g'oyasi dadangizdan chiqqan, otangizdan? Nimaga yana xususiy maktab bo'ldi va nimaga Target bo'ldi? Xususiy maktablar Andijonda ham ko'p, lekin dadam o'ylaganki, Toshkentda bo'lsa, talabga ko'proq javob beradi. Bilmadim, Targetdan o'tgan yilgi natijalari dadamga yoqqan, 1 yilda qilgan ko'rsatgan natijalari shu tufayli. Tushunarli. Targetga kelganingizdan keyin o'zingizda nimalar o'zgardi? Masalan, bu savol umumiy qilsak, hayotingizda, fikrlashingizda tashqaridagi oddiy davlat maktabi qaraganda bu yerga kelganingizda masalan darslar jarayonlarida umumiy qilib olganda ta'sir qiladi odamga bu fikrlashdami yoki o'sha aytganimdek hayotida qanday o'zgarishlar bo'ladi albatta. Sizda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Va nimalar oldingiz Targetdan? Bu yerga kelganimda bolalarni ko'rib to'g'risi o'zim hayron qolganman. Kuchli, o'ta kuchli bolalar bilan tarafdan ingliz tili matematikasi ham juda kuchli. Sekin-sekin boshida kirishishim qiyin bo'lgan. Bolalar bilan sekin do'stlashib kirishib ketganman. O'qishga ham qiziqish boshida qiyin bo'lgan, chunki bu bosimda davlat maktablarida bunaqa bosim o'tkazilmaydi o'quvchiga. Lekin sekin-sekin kirishganmiz. Kelishimdan oldin
kelgan vaqtim to'g'risi chet el universitetlarida o'qish xohishi bo'lmagan. Keldim, dunyo qarash shu yerdagi bolalarga bilan bir xil bo'lib o'sdi, dunyo qarashim, fikrlashim o'sdi, o'yladim, chet el universitetida o'qishim menga ko'proq foyda keltiradi. Va hozirda bu g'oya, ya'ni bu dunyo qarash o'zgargandan keyin chet el universitetiga o'qish topshirish harakati boshlangan. Va harakat natijasini berdi. Polsha universitetiga kirdingiz. Endi shu haqida gaplashsak, nimaga aynan Polsha bo'ldi va Polshaning qaysi universiteti va qaysi yo'nalishiga topshirdingiz? Polsha davlatidagi Vistula universiteti artificial intelligence, ya'ni sun'iy intellekt yo'nalishiga topshirdim. Bu yo'nalishga topshirishimdan maqsad sun'iy intellekt hozirda butun texnologiya bo'yicha yetakchilikni qo'lga olgan deb aytsa ham bo'ladi. Yaqin 4-5 yil ichida meni qarashim bo'yicha sun'iy intellekt butun texnologiyani boshqaradi deb o'ylayman. Tushunarli. Endi boshqa savolga qaytsak, nimaga Polsha bu Yevropa bo'ldi? Yevropaga eng Polsha universitetiga kirishim Yevropaga chiqishni eng qulay yo'llardan biri bo'lgan. Chunki bilasiz, Yevropa ta'lim tizimi dunyo bo'yicha yetakchi hisoblanadi. O'yladimki, O'zbekistondagi universitetlardan ko'ra o'sha Yevropadagi ta'lim tizimi kuchli bo'lgan joydagi universitetlar menga ko'proq foyda keltiradi. Kelajakdagi karyeramga ham o'z foydasini ko'rsatadi deb o'yladim. O'zbekistonda ham chet el universitetlari bor-ku, filiallari o'zimizda. O'zbekistonda filialida ham o'qisa bo'ladi, lekin men o'yladimki, targetga kelib o'zgargan dunyo qarashim chet elda aynan o'sha universitetni o'zini joylashgan mamlakatida dunyo qarash bundan ham ko'proq o'sadi deb o'ylayman. Demak, tushunishim bo'yicha, Polsha bu keyingi qadamlar uchun sizga kalit bo'ladi. Yevropaga chiqib olish uchun kalit asosan. Tushunarli. Bunga bu mavzuga hali yana qaytsak kerak. Sun'iy intellekt mavzusi bu juda chuqur mavzu. Ya'ni javobingizdan bu sohaga qiziqasiz, o'zingiz qiziqib kirgansiz. Dasturchilikdan xabaringiz bormi? Xabarim bor, ozroq front-end yo'nalishda o'qiganman. Qanaqa o'zi keyinchalik shu soha bo'yicha ketmoqchimisiz, shu soha bo'yicha rivojlanmoqchimisiz aslida? Ha, chunki bu sohani kelajagi porloqligiga ishonaman. Bu soha eng tez rivojlanib kelgan soha, sun'iy intellekt sohasi kelajakda o'sishdan to'xtamaydigan soha va bu sohani yo'qolib ketishiga ko'zim yetmaydi. Tushunarli. Ana bu mavzuga yana qaytsak kerak va asosiy savollarga o'tamiz. Bir yillik maqsadlar qanday? Bir yillik maqsadlar yarim yil bo'ldi bir yillik maqsadimni tuzganimga. Xudo xohlasa, uni yarmiga erishdim. Chet elga universitetga chiqish edi maqsadim. Lekin unchalik ishonch yo'q edi. Harakat qildim, Xudoga shukr. Chet el Polsha universitetiga o'qishga qabul qilindim. Demak, keyingi 6 oy bu shu chet elga chiqib ketish va o'qishga borish harakatlari bo'lar ekanda, tushunishim bo'yicha. Unda yana ham umumiyroq olamiz, 3 yillik maqsadlar. 3 yilda siz katta ehtimol bilan Polshada Yevropada o'qishda bo'lasiz. 3 yillik maqsadim Polsha universitetida 1 yil davomida o'qish davom etkazaman va keyingi yili 2-chi kursda Italiyaga o'qishim transfer qilmoqchiman, Italiyadagi top universitetlarga, Bamberga. Chunki u yerda o'z soham bo'yicha yana ham kuchliroq mutaxassislar bilan tanishib, kuchli professorlar bilan birgalikda ishlab, o'z sun'iy intellekt bo'yicha o'z qarashlarimni yana ham oshirib, bu sohaga kirish uchun yo'l qidirmoqchiman. Universitet, Italiyada universitet tanlanganmi? Ko'rib chiqamiz. Italiyadagi bir qancha universitetlarni ko'rib chiqqanman, lekin eng talabga javob beradigan eng tanlangan. Tushunarli. Ya'ni sizni o'qishingiz period qilmoqchisiz, ko'chirmoqchisiz, o'sha ko'chiradigan o'qishingiz ham aynan shu sun'iy intellekt bilan bog'li bo'ladi yo'nalishlari. Nimaga Italiya? Chunki Italiyada hozirda studentlarga ancha sharoitlar yaxshi,
ki ular talabga, studentlerin talabiga cevap veradigan o'qish tizimi ve yotoqxonalari, studentler yotoqxonasi bepul birinchidan. İkinciden o yerde siz qilishingiz mümkün bo'lgan işler, maqsadlaringiz o'z-o'zidan Yevropaning boshqa kichikroq mamlakatlariga qaraganda tezroq natija ko'rsatishingiz mumkin u yerda. Tushunarli. O'zi chet elga o'qishga chiqishi uydagilar qanday qaraydi? To'g'risini aytsam, Polshaga o'qishga topshirayotganimni aytmaganman. Yashirincha. Ha, demak, o'qishga Polshaga o'qishga topshirish uydagilaringiz bilmasdi. Yo'q. Tushunarli. Qiziq bo'ldi. Aytmaganman. O'qishga topshirganman, chunki u o'qishga kirishga qanaqadir o'zimda ham ishonch bo'lgan, 100% de ishonch bo'lmagan. Nimaga uydagilarga aytmagansiz? Endi qancha ko'p odam bilsa, shuncha ko'p fikr bildiriladi. Ey, chalg'ish bo'ladi. Shuning uchun ikki dona do'stim bilardi. Topshirayotganimni. Ular bilan birga topshirganmiz. Keyin İki haftalardan keyin o'qishga kirding degan emailimga xat kelgan. Keyin sekin uydagilarga aytishni boshlaganman. Aytganmanki, men Polsha universitetiga o'qishga qabul qilindim. Uydagilar boshida g'alati bo'lgan, Toshkentda o'qib qo'ysang nima bo'ladi? Chunki ularning maqsadi men 1 yil oldin beri kelishimdan bo'lgan maqsad ularni Toshkentda qanaqadir nufuzliroq universitetga o'qishga qabul qilinishim bo'lgan. Shuning uchun ularni ham anaqasi nima deydi? Sazasi o'lmasin deb qo'yadi. Shu maqsadda Toshkentda ham Narxoz universitetini Angliyadagi London universitetining hamkorligidagi fakulteti bor ekan. Ya'ni ularni fikrlarini hurmat qilgan holda, fikrlarini hurmat qilgan holda u universitetga ham imtihonga kirdim va unga ham o'qishga qabul qilindim. Keyin aytdimki, ikkita universitetga o'qishga qabul qilindim. O'zim Polshaga borgim kelyapti. Agar sizlar xohlasanglar, shu universitetda o'qiyman dedim. Ular ham fikrim ma'qulladi. Polshaga o'qishga borishimga ruxsat berishdi. Juda katta yordam ko'rsatishdi. Bu uchun bu oson bo'lgani yo'q. Ya'ni ular uchun men shunchaki o'qishga kirganman. Qolgan hamma mojaro baribir g'alati bo'ladi. Yo doim yoningizda turgan odam birdaniga kelib boshqa shaharga ketaman. Shunaqa. Lekin Xudoga shukr, ular rozi bo'lishdi. Ota-onam rozi bo'ldi. Ota-onam rozi bo'ldi va kontraktlarimni ham o'zlari to'ladi. Hamma yo'lni ochib berishdi. Bunda faqatgina ota-onam bosh oldi, rol o'ynadi deyolmayman. Amakilarim bor. Amakilarim, opa-odam, hammasi birgalikda harakat qilishdi va Xudoga shukr, mana sentyabr oxirlariga Polshaga o'qishga ketaman. Viza ishlari hal bo'ldimi? Vizaga 5-kuni, 5-sentyabr vizaga suhbatga kiraman. Ishonaman, vizamni ola olaman. Xudo xohlasa. Yaxshi. Juda yaxshi. Ota-ona bu, ota-ona uchun bu quvonchli xabar. Farzandi bitta emas, ikkita universitetga qabul qilinganda bu yerda tanlov ham bor, boshqacha bo'lsa kerak. Bu yerdagi ota-ona ota-onani bu xabarni eshitgandan keyingi hissiyotlari, tuyg'ularini ko'rish ham bu boshqacha o'zgacha tuyg'u bo'lsa kerak. Endi umumiyroq qilib olamiz. 5-10 yillik maqsadlar qanday? Va ular yozib qo'yilganmi? Bu juda katta muddat. Yozib qo'yilishi ham endi qanaqa bo'ladi? Bu yerda umumiy javob bersak ham bo'ladi. 1 yillik maqsadlar aniqroq bo'ladi. Aniqroq shu kuni shu ishni qilaman, shu oy bu ishni qilaman degan maqsadlar, fikrlar bo'ladi. 3 yillik ham shunga yaqinroq, lekin 5-10 yillik sal umumiyroq bo'ladi. Qanday maqsadlar bor? O'qishimni Yevropada tamomlab, Amerika o'z karyerani boshlash uchun Amerikaga chiqmoqchiman. Bu yerda kichik-kichik kompaniyalar bilan boshlanishiga birgalikda ishlab sekin-sekin o'z ustimda ham ishlab keyinchalik Xudo xohlasa o'z kompaniyamni ochib, kompaniya bilan odamlarga shu yordam berish mumkin bo'lgan, ularning talabiga javob beradigan
sun'iy intellekt bo'yicha qandaydir boshqa tizimmi? Yoki bo'lmasa qandaydir boshqa nima deyish mumkin? Yangicha bir yo'nalishmi? Tizim qilib yaratib, sun'iy intellekt yordamida odamlarni qanaqadir kamchiligini, xohishini qondirmoqchimiz. Da, shunga o'xshashroq endi nima desa bo'ladi? Sun'iy intellekt bilan bog'liq bo'ladi endi baribir hammasi. Dastur yaratmoqchisiz. Ha, qandaydir dastur. IT biznesiga o'zini qanaqa qo'shmoqchimiz. Umumiy qilib olganda. Shunday, bu 10 yillik. 10 yillik. 5 yillik qanday bo'ladi? 5 yilda. 5 yillik. 5 yilda taxminan Yevropada bo'lish kerak yoki Yevropani o'qishni bitirayotgan bo'lasiz. Yevropani o'qishni bitirib, xudo xohlasa Amerikaga ketishga tayyorgarlik ko'ryapti. Tayyorgarlik bo'layotgan bo'ladi. Tushunarli. Bu maqsadlar yozib qo'yilganmi? 5 yilligacha ham yozib qo'yilgan. 10 yillik o'ziz aytganingizda umumiy uni hamma ham aniq qilib yoza olmaydi. Lekin harakat qilyapman. Tushunarli. Endi qiz yana qiziqarli, menga juda ham qiziq bo'lgan savol. Millat uchun nima qilmoqchisiz? Amerikada o'z biznesini boshlagandan keyin u yerda YouTube'im, o'z YouTube'imga erishganimdan keyin albatta xudo xohlasa O'zbekistonga qaytib kelaman. Va bu boshlagan biznesimni O'zbekistonda davom ettiraman. O'ylaymanki, bu biznesda ko'p ishchi o'rni yaratiladi. Va O'zbekistondagi boshqa odamlar ham chet ellarga, Rossiyaga asosan ishga chiqish xohishidan qaytadi deb o'ylayman. Chunki bu ish ular xohlagan maoshni bera oladi va o'zi xohlagan mehnatni, o'zi talab qilgan mehnatni nima deydi? Endi ular xohlagan maoshni berish uchun ular normalni ishlab ham berish kerak. Aytmoqchi bo'lganim, Rossiyada qilgan og'ir mehnatidan ko'ra bu yerdagi mehnat sal yengilroq, yumshoqroq bo'ladi va oyligida farqi bo'lmaydi. Ya'ni o'sha Amerikada o'rgangan tajribalaringiz orqali O'zbekistonda shu IT sohasida, sun'iy intellekt sohasida kompaniya qilib biznes qilmoqchisiz. Hozirda albatta O'zbekistonda bu IT kompaniyalar rivojlanib boryapti. Chet eldan investitsiyalar keladi bu soha rivojlanishi uchun. Keyin sun'iy intellekt sohasi ayniqsa juda yaxshi. Endi savolim, demak siz O'zbekistonga qaytib kelib biznes ochib, odamlarga ish o'rin yaratmoqchisiz? Unda bu fikr g'oya qayerdan kelgan sizga? Bu g'oya bilsangiz, O'zbekistonda ko'p aholi chet ellarga ishlash uchun ish izlab chiqib ketishadi. Masalan, 2023-yilda Rossiyadagi o'zbeklar soni 3 milliondan oshibdi. 3 milliondan. Katta, juda katta miqdorda odamlar ishga ketgan degani bu. Aynan shu narsani o'zgartirmoqchiman. Agar talablarga javob beriladigan ish o'rinlari yaratilsa, O'zbekistondagi boshqa odamlar ham Rossiyaga yoki boshqa biror davlatlarga ish izlab ketishmaydi. U yerda topadigan qulayligi, u yerda topadigan puli hammasi o'z vatanida bo'lsa, menimcha hech kimni chet elga uzoqqa borib ishlashga ehtiyoji yoki bo'lmasa xohishi bo'lmaydi deb o'ylayman. Ya'ni targetni shiorlaridan biri ish beruvchi, ishchi emas, ish beruvchi yetishtirib chiqarish. Oyasi bu yerda ishlaydi. Ha, anchaday. Juda yaxshi. Yana bir savol va bu savol oxirgi bo'ladi. O'zbekistonda biror narsani o'zgartirish imkoniyati bo'lganda nimani o'zgartirardingiz? Yoshi ulug' odamlarni, bizdagi yoshlarga bo'lgan fikrini o'zgartirardim. Chunki ko'pchilik yoshlar har xil maqsadlar qo'yadi, har xil fikrlar, yoshligida o'z tug'iladi bu narsalar. Shu narsalarni aytadi kattalarga, yosh kattalarga aytsa, nima qilasam bu ish yurmaydi, nima qilasam bu yaxshi emas. Shunaqa orqaga tortish bo'ladi. Shu tortilishlar kamaysa, O'zbekistonda ham yaxshi yetuk kadrlar chiqadi deb o'ylayman. Ko'p soha bo'yicha. Ya'ni eskicha qarashlar bor. Da, eskicha qarashlar bu bormas, ko'p. Juda ko'p. Juda ko'p. Shularni o'zgartiradi. Nafaqat yosh kattalarda, bu umuman ko'chadagi odamlar bilan suhbat qilsangiz, o'z fikringiz yoki o'z maqsadingizni aytsangiz, u maqsad sal yuqoriroq darajada bo'lsa, o'sha odam o'zining shaxsiy fikrini bildirishni boshlaydi.
qo'pol qilib aytganda, o'zi eplanmagan narsaga u bolani ham eplanmasligini ishontirib oladi. Va o'sha odam, ya'ni maqsadidan ham qaytib qolish mumkin. Maqsaddan qaytish, ya'ni ko'p hollarda aniq bu narsa, maqsadni o'zgartirib boradi. Ya'ni bizdagi muhit, bizdagi umumiy qilib olgan hashtag, odamlar nima deydi degan hashtag ostidagi fikrlar juda ko'p aylanadi, to'g'ri. Juda yomon narsa. Bu fikrga qo'shilaman. Asadbek sizga rahmat. Suhbatimiz juda ham qiziqarli bo'ldi. Unda xohlasa maqsadlaringizga yetishasiz degan umiddaman va siz bilan ham keyin 2-3 yildan keyin ko'rishish nasib qolishidan umiddaman. Ya'ni ko'rishimiz davom ettiramiz albatta. Bu ko'rsatuv tugamadi sizdan hali. Aziz kuzatuvchilarimizga esa alohida rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.